Yo, asta, asta, asta. Mani baxtim ochilganki, Xudoga shukur. E, baxtingiz yo'qda, biz eshikni yoping. Ey jo'ra. Bitta narsani bilib qo'y, to'ydan keyin qoning chiqib ketadi. Ya, bo'lmagan gap, mani qonim chiqmaydi. Ko'rasan-da. Ko'ramiz. Bo'lak, ketaylik, bo'layotganini ko'raylik. Uylanish mazza ekan-ku. Ha, o'g'lim, ha, qora nima deyapti qora? Ha, beshta pressni bitta qilibsan-ku. Ya, bu qorin emas, dada. Qorin, qorin, bolam, mana o'zi qorin qo'yishni ham boshlabsan. Man ham uylanganimda qo'yganman shunaqa. Kechasi bilan uyqu bo'lmadi. Bolam, qornimda joy osilib yotibdi. Qornim yo'q ya. Ana kenguruni qorniga o'xshab osilib yotibdi. Yeyil seni pishingni bir jiyin. Voy, men ham qo'rinchasiga boshimni qo'ysam-da. Nimaga? Yostiqcha yumshoq turibdi. Boyqol. Qonim yo'q mana.